Dilbar, mana opalarni chaqirib, uylaringizni чётко qilib tozalab berdik. Qanaqa fikrdasiz? Я сейчас, вот дом уборки хорошо. Спасибо вам, сестренка. Чирчик человек, Ташкент человек, вам тоже спасибо. Большой, большой благодарю вам. O, молодец, 5. Zo'r. Hozir o'zbekchaga tilim chiqishmayapti. O'rissizda. O'zim yo lo'limani topinglar. Lekin rus tilida ketyapman. Hozir uy toza, bularga kelgan singillarimga rahmat aytaman. Top toza bo'ldi. Men toza berardim, lekin qanaqa tozalashini ko'rdim. Ha, qani ko'rsataylik? Ko'rsataylik uyingizni tozalaganimizni mana. O, mashalloh. Uy top toza bo'ldi. Вот это дом, это дом. Да, чисто, плотненько, хорошо. Конечно. Вот чистый, так и зеркало. Shunaqa yuringlar, xo'p? Одежда не надо. Дом уборки надо. Конечно. Или мыть. Как? Нормально и пойдет. Да.